Hurmatli mehmonlar, aziz dostlar, albatta bugünkü shodiyonani, bugünkü bayramni birgalikda juda ham chiroyli tarzda, fayizli, mazmunli, go'zal kayfiyat bilan davom ettiramiz degan umiddamiz. Barchangizga a'lo kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar hamrohligini tilagan holda kelin kuyovlarimiz hamda to'y egalari uchun musiqiy tabriklardan biri, hurmat va ma'noniyat bilan kechamiz badiiy sahnasi tomon karnay surnay sadolari bilan baxt guruhi ijodkorlarini sahnamizga taklif etmoqchiman. Albatta bu ham o'zbegimni azaliy urf odatlaridan bittasiki, to'y bormidi, bayram bormidi, biz bot-bot mana shu karnay surnay sadolariga murojaat qilamiz. Mana shu odatni bugun ham tark etmagan holatda birgalikda e'tibor bilan karnay surnay sadolaridan bahramand bo'lasizlar, aziz do'stlar. Baxt guruhi. Rahmat.